Endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahnaz. Voy, Otash aka. Ha, стрелка bo'lyaptimi? Nima? Yo'q, o'zim shunday. Tushunmadim. Shunday gapim bor edi. Nima gaping bu? Yo'q, o'zim ana. Kim bu? Men ana. Tanimayman bularni man. Voy. Voy. Men ana. Tushunmadim. Dilshodni molini sotib keldim, Samanni pitkasini sotib keldim. Shu menda oqibat. Nima deyapsan? Muhabbatim toptaganini aytyapman, aka. Ey. Voy, bularni Voy. man tanimayman. Mana shu. Bevafo ekansiz. Dilshod moli bilan pitkani qanday Ey. to'layman endi? Nima demanu? Sanga nima? Va odam podam emas ekansan. Suvchi jo'natmoqchi.